Assalomu alaykum, obunachilar. Sizlarga bir narsani ko'rsatmoqman. Mana priest ko'rdingizlarmi? Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, usta yasab beraman dedi. Murojaat etaverasizlar dedi. Minaki. Ko'rdingizlarmi? Minaki. Mana tina resor, mana. Qalınlıqlarını qaranglar. Usta necha tonnagacha ko'taradi bu? 3 tonnagacha javob dedi. 3 tonna yukni bemalol bosasizlar dedi. Mashina tortib ketaveradi dedi. Nimaga bunday ochib qo'yibdi? Usta nuvachi bu qanaqay? Есть радионаполняться motori. Nima ish bajaradi bu? Nasosni aylantiradi. Bir yog'ib bering qani. Men tushundim. Ishlash jarayonini ko'ramiz. Voh, voh, voh. Qaranglar, qaranglar. Bu prinsipimiz cho'nkaradi ekan. Mana silindr ko'rdingizlarmi? Mana pompa. Qo'lga o'chiring. Mana ko'rdingizlarmi, obunachilar? Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat etaverasiz. Usta, telefon nomeringizni ayting. 99 99 dan 748 748 49 yani 749 0045. 0045 Ha. 749 0045 to'g'rimi? Mana shu telefon nomerlariga murojaat etaverasizlar. Mana shu yasab beradigan bunaqa ko'rdingizlarmi? Cho'nkaradi. Mana eki mosli ko'rdingizlarmi? Yaxshi. Gap bo'lishi mumkin emas. Telefon nomerini aytib o'tdim, murojaat etaverasizlar, yasab beraman deydi, kelishilgan narxda.